Mana bugun sizlarga Claas Markant 55 press apparatini ko'rsataman. Bu press apparatimiz hali O'zbekistonda ishlatilmagan. Yevropa fermerlari tomonidan bir qo'l ishlatilgan. Ko'rib turganingizdek bu press apparatimiz juda ham a'lo holatda, hamma joyi родной holatda, жатка qismlarini original holatda turibdi, o'zini родной kraskalari. Ko'rib turibsizlar, mana balonlarini tiniq turibdi, mana жатkalari ham teglarini ko'rsatib o'taman. Buni otib beradigan qismlari ham mavjud. Mana sizlarga hozir chiqadigan qismlarini ko'rsatib o'taman. Zirnalari ham ko'rib turibsizlar, to'rtburchak holatda turibdi. Hamma joyi original. Bu apparatimizga mana o'zingizlar baho berib o'tasizlar. Ko'rib turganingizdek press apparatimiz original holatda turibdi. Kimga shunaqa press apparat